Qarşı aytdı kim ko'p elektr energiyasini ishlatsa, marhamat pul to'lasin. Va adashmasam bu Yunusobodda test rejimini ishga tushirilganda, adashmasam 250 kilovatdan ko'p ishlatilgandan keyin qo'shimcha to'liq pul to'lanishi. Mana shu jarayon hozir yana test rejimda yoki to'liq reja bormi ishlatish? Bilasiz, mana shu test rejimini biz eksperiment joriy qilganimizda eng ko'p xafa bo'lgan Yunusobodliklar edi. Nimaga aynan Yunusobod? Nimaga biz ko'proq to'lashimiz kerak? Savol bergan odamlarni elektr energiyasini iste'molimizni o'tirib tahlil qilsak, ular ko'p to'laydigan tabaqada emasdi. O'sha joriy narxlarda to'laydi hammasi, lekin nimaga aynan Yunusobod degan savolni berdi. Yo'q, tabaqalashtirilgan tariflarni joriy etishimiz, xudo xohlasa, bu respublika miqyosida bo'ladi. Bu unaqa test rejimida emas. Endi to'liq ishga tushiriladi. To'liq ishga tushiriladi. Barcha hududlar uchun boya aytib o'tganimdek, yagona tarif siyosati bizda saqlanib qoladi. Va hozirgi vaqtda men aytishim mumkin bo'lgan narsa, tabaqalashtirilgan tarif, ya'ni bazaviy tarif va oshirilgan tarif o'rtasidagi iste'mol hajmida aksariyat iste'molchilar mana shu bazaviy tarifga to'g'ri keladi, iste'mol hajmi.